Xullas shunaqa gaplar. Tushundingmi? Men ko'rganimni gapiryapman senga. Qo'ysiz-chi, Usmon aka. Unaqa odamga o'xshamaydi-ku. Sen qattan bilasan yosh bola narsa, ha? Men ko'rmasam gapirmayman. Nima men senga yolg'on gapir, menga nima keragi bor? Tavba qildim. Bilmadim. Odam bolasi ichida bo'ladi deyshadi-yu. Ha, o'lma. To'ppa to'g'ri gaping. Usmon aka, qo'ying shu gaplarni. Undan ko'ra ish qilaylik. G'ibat bo'lib qo'yibdi ko'p yo'g'i. Qanaqa g'ibat? Bizachi g'ibat qilmaymiz. Biz suhbatlashyapmiz xolos. Bizadagi insonlar g'ibatchi demaydi. Bizadagi insonlarni atrofidagi insonlarga befarq inson emas deyiladi. Tushundingmi? Biz ishxonamizdagi, guruhimizdagi odamlar taqdiriga befarq emasmiz xolos. Qo'ysiz-chi Usmon aka. Unaqa odamga o'xshamaydi. Aziz aka, so'ragan hujjatlaringiz tayyor bo'ldi. Ko'rib berasizmi? Xo'p, o'zim hammasini ko'rib, keyin olib kirib beraman, bo'ladi? Xonangizga boraman. Aziz? Kim bu? Yangi ishchi. Ismi Malika. Yaqinda ishga keldim. Malika degan? Yomon emas. Lekinchi bir narsani aytib qo'yishim kerak. Ishxonada ayol kishini ko'paytirish kerak emas. Nimaga? Nimaga bo'lar? Ayol kishi bor joyda g'ibat bo'ladi. Pisq pasod bo'ladi. Didididala bo'ladi. Tushundingmi? O'shaning uchun ayol kishi chiqqan kema halokatga uchraydi, bekorga yetishmagan. G'ibat ko'p bo'ladi, g'ibat bo'ladi. Endi biz erkak kishimiz. Biz unaqa narsalar bizaga begona. Usmon aka, Usmon aka. Ha. Ishlaymizmi? Biz nima qilamiz? Bu ham bitta ish, kam. İş bu. Yazsan da hala bilmiyorsan. Yırtlar üç kendim atlayıp dikti cahile kol koyuşum kere. Alo, assalamu aleyküm Aycan. Aleyküm assalam kızım, yakışı mısın? Yakışı. Nimaga kayfiyating yo'q? Yaxshi o'tdimi birinchi ish kuning? Yaxshi, jamo menga yoqdi. Hozircha o'rganishga harakat qilyapman. O'zingiz yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi o'tiribman, rahmat. Qizim, sen bilan bir masalada gaplashmoqchi edim. Nima gap, tinchlikmi? Xullas, qizim, bugun uyimizga sovchi kelgandi. Kimga, oyijon? Qiziq savol berasan, ha? Kimga bo'lardi? Senga de menga kelmaydi-ku. Oyi, men hali yoshman-ku. Ha, yoshliging qoptimi, qizim? Avval o'qiyman deding. Keyin o'qishni tugatib olay deding. Mana o'qishing ham tugadi, ishga ham kirding. Hamma narsani vaqtida bo'lgani yaxshi, qizim. O'zi kimdan kepti, oyijon? Ha, qo'shni mahalladagi dadangning o'rtog'i bor-ku, Murod aka. O'shani o'g'lidan keldi. Ha, dadangga yoqdi. Ha, men qizimni o'zidan so'rab ko'raylik-chi dedim. Nima deysan? O'zi hamma narsani hal qilib qo'yibsizlar, koyijon. Uyga ket, menga yoqmasa-chi? Ha, yoqmasa, qizim, dadangga o'zim tushuntiraman. Hech xavotir olma. Yoqmasa, majburlamaysiz-a, va'da berasiz-a, oyijon? Voy bolam, ha, senga yoqmasa, biz majburlarmidik, qizim? Majburlash yo'q, va'da beraman. Xo'p, oyijon, xo'p. Mayli, yaxshi ishlagin, qizim. Assalomu alaykum Alisher Abror. Shu mumkinmi? Va alaykum assalom. Marhamat. Mana siz so'ragan hisobotlar. Bu nima ahvol Usmon? Hammasi chala. Chala bo'lsa to'g'rilaymiz, to'ldiramiz. Boya xodimlarning oldida izza bo'lmagin deb gapirmadim.
Agar kamroq g'ibat qilib, ko'proq ishlaganingda. Endi Alisher Abrorovich, bilasizmi? Gapimni eshit. Agar yana bir marta kimlarnidir g'ibat qilib o'tirganingni ko'rsam, bu yerda bir daqiqa ham ishlamaysan, tushundingmi? Oxirgi marta ogohlantiryapman. Tushundingmi yo'qmi? Tushundim, tushundim. Uzr, kechirasiz. Mayli, mayli. Yo, menga qara Usmon. Ishlayman desa, ishlaydigan bo'lasan. Bir narsani esingdan chiqarma. Qimmatli vaqtingni birovlarning gunohini bo'yningga olishga sarflamagan. Endi bor. Hisobotlarning kamini to'ldirib kel. Rahmat. Ishonch izohlaymiz. Minbor uzr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tanimadingiz-a? Yo'q. Siz bilan bitta joyda ishlaymiz. Ertalab ko'rishgandik. Ha, esladim. Qayerga ketyapsiz? Uyga. Qayerda turasiz? Xadrada. Iye. A yo'limiz bir ekan-u. Yuring, tashab qo'yaman. Yo, siz ovora bo'lmang, men o'zim yetib olaman. A turasizmi suvda? Yuri. Men o'rtog'imni kutayotgandim. Siz ketavering, men o'zim yetib olaman. Shunaqa deng. Ha. Mayli bo'lmasa, ertaga ishxonada ko'rishamiz. Mayli, yaxshi yetib oling. Siz ham yaxshi yetib oling. O'zingiz bilasiz. Bits-bits chiqib ketadi. Hala yigitlar bilan gaplashmaydigan oppoq farishtaman degan. Tushunarli. Hal qarab tur. Taklifimga yo'q deganing uchun seni shunaqa sharmanda qilmasammi? Hali mana sovunimga kir yumabsan. Ishxonada seni sharmandaylik chiqaraman. Usmonning taklifiga yo'q deish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman senga. Ko'p narsalarda dedimiz bir xil ekan. Bundan juda ham xursandman. Taqdir bo'lsa kerak. Balki bu shunchaki tasodifdir. Tasodif. Tan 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 tan. Tasodiflar tasodif ham bo'lmaydi. Qaysi bir multfilmda eshitgandim, adashmasam. Men sizni kap-katta yigit desam, hali ham multfilm ko'rib yuradigan yosh bola ekansiz-u. Yehe, o'zlari-yu a. Kechagina sponni yoqib, men yigitlar bilan gaplashmayman, dedi. Ko'rdik. Qanaqa gaplashmasligingizni. Tushunarli. Yurishlarini qaranglar. Bamisoli sevishgan ikki kabutar. Noq qilib videolarga olamiz.
Usmonga yo'q deyish shunaqa bo'ladi. Hal qarab tur. Seni bir ishxonada sharmanda qilmasammi? O'rgildim sendeki farishtadan. Donalar aytgan ekan. Har bitta katta odamni ichida bolalik yashar ekan. Shunaqa faylasuflik qilib turaman deng. Ha, shunaqa. To'g'risini aytsam, menga juda ham yoqib qoldingiz. Xo'sh. Sizga biroz bo'lsa ham yoqdimmi? Balki musqaymoq yermiz? Yuring. Ha, aziz ki canım, çarçamayapsan işlep. Yok, yok ki. Bilesem az, şu işini koysayın ki. Sen işle giyini bro biler mi de? Eğer talep kilemiz, yarım keçes gittiğimiz. Kanı bro, mine doğru attın bro, rahmet de attın mı? İtkin ben gülkem. Aki hazır yaşımız, işlep kalili. Yaşlı giyini o ziyine kadrin gitmesin, erteki karigen yine bro kereyemez bu kalesen. Ondan göre bende bir de zor gap var, zor muhim gap var ki canım. Hisobatdan ham muhim mi? Ondan ham muhim. Mana bilesan, unaqa gaplarni olib kelmayman ishxonaga. Ana men kelgan ishchi qizimiz ko'rinmaydi, Malikamidi ismi o'sha. Qani? Siz umuman xavotir olmang. U qiz bir soatcha kechga qolaman deb telefon qilib qo'ygan. Canım, o kız işxonaga bir soatcha kech qolmaydi. Men aniq bilaman. Undan ko'p kech qoladi. Qisqatdan bilasiz. Men endi bilasan ukam, ertagida e'lon qilmasa bilaman. Men ko'rmasam gapirmayman ukam. Ko'rmasam gapirmayman. Okay. Bitta qizni shaninga tuhmat qilasiz hozir. Ukam, men bir-ikki marta tuhmat qilganimni ko'rganmisan? Ha? Men masalan isbotlab beraymi? Mana mana, ko'rasan? Mana. Xo'sh. Mana. Uchrashuv yurtdi-yu bu. Bo'y yetgan qiz. Uchrashuvga chiqsa chiqar. Buni nimasi yomon endi? Ukam, uchrashuvga chiqsin. Men bir narsa demayman. Lekin ish paytida emas-da. Mana sen. Ish paytida nimadir ish qilsammi? Ortiqcha? Yoki men otbotga boraman. Yo'q, to'g'rimi? Nimaga endi kechagina kelgan qiz bugun İş paytida boshqa ishlar bilan shug'ullanish kerak. Nimaga? Nima haqqi bor uni? Nima uni shohi bormi uni? Aka, sen o'ylab ko'rgin. Sen o'zingni qadringga yetgin. Kechagina kelib olib ish paytida yuribdi. Bog'ma-bog' uchrashuvlarga chiqib. Ha biz-chi? Qanchadan beri ishlaymiz ukam shu yerda? Vaqt kelsa oilamiz bilan bayramni birga nishonlay olmaymiz. Sen qadringni bilgin, yurmagin lallay. Bo'pti aka, ish qilaylik. Bopta işini kı. Cündiz mi? Kiyen... Kabanar sen nazorat durayım. Gördü... Eğer nazorat... Bulmasa... Assalamu aleyküm Aleyküm Abrarıç. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam, Suman. Çakırdır gene gans. Ha, Suman. Çakır gendim. Seni juda ham ko'p ogohlantirgandim, ha? To'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri. Endi Alisher Abrorovich, siz ham meni to'g'ri tushunishingizni so'ragan bo'lardim. Usmon, men seni juda ham yaxshi tushundim. O'zingni qiynama. Senga juda ham ko'p imkon berdim, to'g'rimi? Meni arizangni yoz. Alisher Abrorovich, arizangni yoz. Iltimos sizdan, hech bo'lmasam boshlagan hisobotlarimni yakunlab qo'yay, iltimos. Sen hech narsa xavotir olma. Seni baribir tuzalmasligingni bilib, o'rningga boshqa kishini ishga olganman. Tanish. Anvar Xolmatov. Bugundan boshlab seni o'rningga bo'lim boshlig'i lavozimida ishlaydi. Alisher Abrorovich.
Sizden iltimos qilgan bo'lardim. Menga ozgina rahmingiz kelsin. Bilasiz, kasalvon onam bor. Hiç bo'lmasa mana shu onamlarni dorilariga pul yetib turadigan lavozim bo'lsa ham mayli. Har holda agar onam hozir ishdan bo'shaganimni bilsalar ko'tara olasizmi yo'qmi? İltimos sizdan. Usmon, menga bir imkoniyat bering. İltimos Alisher Abrorovich. Usmon, senga juda ham ko'p imkon berdi. Yo, Alisher Abrorovich, iltimos sizdan. Yana bir yoz. Mayli. Onalarning hurmati. Bizda qorovul bo'lib ishlaysan. Tushundingmi? Agar rozi bo'lsang shu. Bo'lmasam ketishim mumkin. Rozi misan? Unda bor. Roziman. Ishlaring bilan tanish. Rahmat. Anvarbek, kelishganimizdek, hisobotlarni vaqtida topshirasiz. Tushundingiz-a? Bo'lmasam ishimiz orqaga ketadi. Bo'ldi, bo'ldi. Hammas joyida bo'ladi, xavotir olmang. Sizga ishondim. Rahmat. Sog' bo'ling, ishoning. Sizga omad. Rahmat. Malikaxon. Tarjima qizimiz kelsa, mana shu hujjatlarni tarjima qilib, mana elektron pochtamga tashlab yuborsinlar, chet ellik hamkorlarga yuboramiz. Bu hujjatlar tarjima qilinsa bo'ldimi? Ha. Bo'lmasam tarjima qizi kutish shart emas, men o'zim tarjima qilib qo'yaman. Voy, undan ham yaxshi. Unda tarjima qilib, mana elektron pochtamga tashlab yubor. Xo'p. Rahmat. Alo. Malika. Assalomu alaykum Farhod aka. Bugun kechga teatrda bir yaxshi spektakli bor ekan. Birga tushaylik. Yo'q, Farhod aka, uydagilarning oldiga kech kirib borishga uyalaman. Nimaga uyalasan, jinnivo? Axir unashtirgan bo'lsak, yaqinda to'yimiz bo'ladi. Baribirda. Keyin dadam, qayerdan kelyapsan desalar, nima deb javob beraman? Men aytsang, bo'ldi, indashmaydi. Yo'q, nimalar deyapsiz? Agar shunaqa qilsangiz, men siz bilan umuman gaplashmayman. Agar xohlasang, dadangdan o'zim ruxsat so'rab beraman. Mayli, men hozir ishdaman. Keyinroq o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Mayli. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p. İşte bo'lsang o'zim senga bir ajoyib surpriz qilaman. Jamoning sog'ini. O'zlaring. Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Charchayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Qalay? Ha, yaxshi mana. Ishlamiz. Biz ko'nikuvchan insonmiz. Unaqasiga ham, bunaqasiga ham ko'nib ketaveramiz. Ha, barakalla. Yashay. Bu Malikaxon ishga keldilar. Malikaxon? Ha? Haligi yangi ishga kelgan qizimizchi? Tanidim, tanidim. Tishlim nima keldi? Ha, o'zi shunchaki bir ishim bor edi. Qanaqa ish? Shu o'zimning ishim. Shaxsiy ish. Shaxsiy desa ham bo'ladi. Endichi? Toy bola, bitta gap. Shaxsiy ishlar tashqarida hal qilinadi. Yo'q.
Siz tushunmadingiz. Mana shu ishxonamizni shaxsiy ishi. A uni men bilishim kerak-ku. E, rahbardan keyingi turadigan odam kim ishxonada? Men-ku. Men nima bilmasligim kerak. E, men qarang. Malika keldimi deb so'radim. Keldi. A bo'pti, shuni namuncha cho'zdingiz. Charchamay. Ha, qarab tur. Neyno. Sen bilen hem başkaçı gepleşemem. Doğru doğru işleler yine. Ey Harmiye Melike Han, çerçeve yapsın mı? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Yaşı mısınız? Tinchlikmi, gul ko'tarvapsiz. Uchrashuv bormi deyman? Ha, uchrashuv bor. Bugun shu desangiz chetdan, ya'ni chet eldan hamkorlarimiz kelish kerak. Aksiga olib, tarjimon qizimiz kasal bo'lib qoldi. Shunga sizdan bitta iltimos qilib kelardim. Bugun tarjimonlik qilib bering, iltimos. Jonim bilan yordam berardim, lekin kech payt uyda bo'lishim kerak. Bilasiz, yaqinda to'y. Uyga kech borganimni bilsalar, kuyovingiz jahllari chiqishi mumkin. Tezlashamiz, tezlashamiz, yopamiz, yopamiz. Xormay Usmon aka. Yaxshimisiz? Rahmat. Nima gap? Qancha yaxshimi? Rahmat. Anvar aka gul ko'tarib yuribdilar, tinchlikmi? Men senga nima degandim? Kam nima degandim? Men hozir bittasi gul ko'tarib ketdi. Ko'rdingmi ahvol? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling. Malika shu yerdami? Men ishimni qila qolay. Şu yerde? Çakır bir olasını. Yok. Bize de iş payette hiç kim hiç katki çıkarılmıydı hem kırgızılmıydı ya. Tiçliği mi? De, uzun kırsam boladı mı? Bana düşünmedi şekilde hiç kim kırgızılmıydı hem hiç kim çıkarılmıydı hem dostum. O iş kim bolas? Unaştırılgın yigiti bolama. Niye? Melike Han niye? Ha? Malika Xon nechtasi gunashtirilgan o'zi? Tushunmadim. Ya ya ya, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Siz meni to'g'ri tushuning. Men hozirgina bo'ymaslari kelishgan. Guli ham sizikidan yaxshiroq, qimmatliroq bittasi kirib ketdi. U ham Malika Xonni so'radi. Buni qarangki, siz ham Malika Xonni gul ko'tarib kelib so'rayapsiz. Hoş. Makara kadar çürüşüp gel. Doğru da on kol diki hane. Ben sen kendim hadi kendim Melike Han. Bu kadar başlanışı. Karın işimi lan bulup hayalimden kurtarılıp yakında akır. Sizi tuyuzu. Hoş. İndini mi akıldık? Tarjimon, qayerdan topasiz? Agar xo'p desiz, meni tarjimon do'konim bor. Gaplashib berishim mumkin. Yaxshi bo'ladi. Iltimos. Do'koningizga iltimos qilsangiz, bizni nomimizdan. Albatta rahmatimizni aytamiz. Changlariga ham qarab qo'yinglar. Usmon aka? Oh, boyiga bola kim aka? Gul ko'targanmi? Men senga nima degandim, jonim, nima degandim? Usmon aka yer tagida ilon qimlasa biladi deganmidim? Kimligini bilasam? Yo'q. Bu, unashtirilgan yigitiga. Tushundingmi? Endi qara, boyiga ham gul ko'tarib ketdimi? Endi bu ham gul ko'tarib keldimi? Xo'sh, endi bo'ladi, ichkarida to'polon bo'ladi. Kelasi kirib ketdimi? Shunaqa bo'ladi, ham ichkarida, ham tashqarida bitta-bitta qilib qo'ysh. Ana maqol bor edi-ku, qushni boqsang ikkita boqqin, bir tursin qapasda, bir tursin zapasda. Malika Xonni ko'rdilaringmi? Boshlayotganlarni yo'q, unaqa emas, unaqa emas. Bu ishkal bo'lmasdan men bora qolay bo'lmasin. Bor, bor, bor. Qo'yib ber oldim, bitta-ikkita qo'yib ber, yaxshilab sosin. Ajratma. Ajab bo'lsin. Battar bo'l. Bilganda ko'zingga separdim-ku mashinani. Kam qopdi o'zi. Unda mana shu gulni ham o'rtog'ingizga bersangiz, har holda ayol kishi ayol kishiga gul bergani yaxshi deb. Marhamat. Rahmat. Sağ bo'ling, charchadim.
hammasini to'xtating. Kech qanaqa to'y bo'lmaydi. Borganda hammasini o'zim sizga tushuntirib beraman. Menga bunaqa qizi kerak yo'q. Labboyjon. Voy qiz, nimalar qilib yuribsan, ha? Xudo xola telefon qildi, to'yni bekor qilishmoqchi ekan. Oyi, nimalar deyapsiz? Seni boshqa yigit bilan ko'rishganmi, shu rostmi? Qanaqasiga? Kiyov bola ishxonangga borganmidi? Yo'q, boya Farruh aka bilan gaplashgandim, hammasi joyida edi, oyi. Senga surpriz qilaman deb ishxonangga borgan ekan. Seni boshqasi bilan ko'rganmish, o'zingni yig'ishtirib olsang bo'lmaydimi? Alo, Malika. Malika xon, mana shu hujjatlarni ham. Ye. Yig'layapsizmi Malika xon? Tinchlikmi? Nima gap? Oilaviy sharoitlarim to'g'ri kelmadi. Oilaviy sharoitlaringiz nimaga to'g'ri kelmadi? Nima bo'ldi o'zi? Ochiqroq gapiring. Meni kechirasiz-u, mana shu ishni deb, sizni deb meni to'yim buzilyapti. Men bundan ortiq sharmandalikka chiday olmayman. Meni deb? Meni bunga nima aloqam bor? Chetelli hamkorlarimiz kelish kerak bo'lganida siz gul ko'tarib kelgandingiz. Xo'p. O'shanda kuyovingizam meni uchrashuvga taklif qilgandilar. Ishim ko'p deb yo'q degandim. Ular menga surpriz qilaman deb gulob kelgan ekanlar. Keyin bizni birga ko'rib, noto'g'ri tushunibdilar. Ha. Gap bu yoqda deng. Malika xon, siz xavotir olmang. Hammasi joyida bo'ladi. Men hammasini joyiga qo'yaman. Siz hujjatlarni tarjima qiling. Xo'p. Xafa bo'lmang. Mumkinmi? Keling Malika xon. O'tiring. Nima gap? Men ishdan bo'shamoqchiman. Iye. Bu gap qayerdan chiqdi? Nega? Ba'zi bir muammolar bo'lib qoldi, shunga ketsam degandim. Malika xon. Agar nimadir muammo bo'lsa, bizga ayting. Hal qilishga harakat qilamiz. Nima bo'lyapti? Maosh kammi? Yo'q, hammasi joyida. Unda nima gap? Bu yerdagi gap so'zlar mahallamgacha borib, to'yman buzildi. Endi bu yerda boshqa ish olmasam kerak. Gap so'zlar deng. Bu gap so'zlarni kim tarqatayotganini taxminan bilaman. O'sha odamni o'zim jazolayman. Siz ishdan ketaman demang. Ishingiz qilavering. Jamoamiz aql. Hamma sizni hurmat qiladi Malika. Siz bizga keraksiz. Hech qayerga ketmang, tushundingizmi? Biz bilan ishlaysiz. Xo'p. Borib ishingizni qilavering. Usmon, Usmon. Bu bola tuzalmaydi. Thank you.
meni chaqirtirdi. Ishmisan? Yonim ostimdan kulmoqchimisan? Yo'q. Biroz o'zingni bosib ol. Yosh bola emasmiz, aql bilan ish ko'raylik. Sen hammasini noto'g'ri tushunibsan. Qanday to'g'ri tushunishim mumkin? Axir unashtirilgan qizimni qo'liga gul tutqizib, uni kechki uchrashuvga taklif qilib o'tiribsan. Yonima yolg'onmi hammasi? To'g'ri, to'g'ri. Lekin unaqa emas. Aslida hammasi boshqacha bo'lgan. Tinchlikmi, gul ko'tarib olibsiz? Uchrashuv bormi deyman? Ha, uchrashuv bor. Bugun shu desangiz, chetdan, ya'ni chet eldan hamkorlarimiz kelishi kerak. Aksiga olib, tarjimon qizimiz kasal bo'lib qoldi. Shunga sizdan iltimos qilib kelgandim. Bugun tarjimonlik qilib bering, iltimos. Jonim bilan yordam berardim, lekin kech payt uyda bo'lishim kerak. Bilasiz, yaqinda to'y. Ha. Uyga kech borganimni bilsalar, kuyov o'zi jahllar chiqishi mumkin. Xullas shunaqa gap. Endi yo'q, ishonasanmi, ishonmaysanmi? O'zingga havola. Balki bu gaplarni o'zing o'ylab topgan bo'lishing mumkin. Qalbingga quloq sol. Qolgani vijdoningga havola. Bo'pti. Va alaykum assalom. Kiyasiz. Ishlaring yaxshimi? Rahmat. O'zingizga yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Aziz. Boya Malika kelgandi. Ishdan ketaman deyapti. Bu yerda ishlamayman, gap so'z bo'lib ketdim deyapti. Nima gap o'zi? Nimalar bo'lyapti? Bilmadim, xabarim yo'q. Nega xabaring yo'q? Hamma xodimlar bilan yaxshi bo'lsang. Nima gaplar bo'layotganidan xabardor bo'lsang. Xabaring yo'qmi? Ishxonada nima bo'layotganidan xabaring yo'qmi, aziz? Qiz bolani to'y buzalaman deb tursa, seni xabaring yo'q. To'yi buzilar ekan? Ha. Malikani to'y buzilayotganmish. Kim bu ig'volarni, kim bu g'ibatlarni tarqatyapti, ha? Aziz, shu kungi yigit rostdan unashtirilgan ekan-da. Qaysi yigit? Malikani unashtirilgan yigitni aytyapsanmi? Ha, ha. O'sha kuni ishxonaga kelgandi. Xo'sh. Xullas, o'sha kuni Anvarga gul ko'tarib keluvdilar. Xo'sh. Keyin tarjimon qizimizga mazasi bo'lmay qolgan ekan. Shunga Malikani gaplashgani Anvarga oldilariga boruvdi. Xo'sh. Shunga gul ko'tarib oldilariga kirgandilar, orqasidan unashtirilgan yigit ham kelgan ekan. Demak, Malikani unashtirilgan yigiti Anvar bilan Malikani ko'rib qolgan. Shunaqa bo'lsa kerak. Anig'ini bilmayman lekin. Anvar gulni kimga olib kelgan? Malikagami? Yo'q. Chetellik mehmon ayol kishi edi-ku. Demak, kuyov bola buni noto'g'ri tushungan. Ha. Hammasi tushunarli. Ishxonada Anvar bilan Malika haqida har xil gap-so'zlarni kim tarqatyapti, aziz? Yana Usmonmi? Aziz, to'g'risini ayt, Usmonmi? Ha. Bilardim shu Usmonligini. Menga qara. Usmonning yonida ko'p yurasan. Bunday tartibga, odobga chaqirib qo'ysang bo'lmaydimi? Ha? O'zim ham aytdim. Usmon, qo'y bu gaplaringni deb aytdim, lekin bilmayman qanaqa qilib o'zim ham bu kishilarga qo'shilib qolganimni. Sen bunga qo'shilib gap so'z qilib yuribsanmi? Haqiqatni bilar ekansan-ku. Anvar bilan Malikaning o'rtasida hech narsa yo'q ekan-ku. Bunaqa g'ibat qilib o'tirgandan ko'ra ishlasalaring bo'lmaydimi, aziz? Ha? Shuncha ishlaring bor. Menga qara. Bunaqa fisqovat g'ibatlarga aralashib yurmagin, tushundingmi? Ha. Bor ishingni qil. Kechirasiz.
Malika. Alo. Ertaga teatrda yaxshi bir spektakl bor ekan. Men bilan birga borasanmi? Faqat ishdan keyin, maylimi? Unda o'zim seni olib ketaman. Xo'p. Kelishdik. Assalomu alaykum. Alisher Abrorovich. Va alaykum assalom. Chaqirtirgan ekansiz. Ha. Usmon. Bo'lgan ishlardan xabarim bor. Seni o'zgarmasligingni bilardim-u, lekin bunchalikka borasan deb o'ylamagandim. Bitta tirraqib uzoq, butun boshli podani buzadi deganlar rost ekan. Sal qolsa bir qizni baxtsiz qilarding. Abror aka, men hech narsa qilganim yo'q. Men bor narsani aytdim. Men hech narsa qilganing yo'q-a? Yo'q, hech narsa qilganim yo'qmi? Men aybim nima? Agar bir insonning taqdiri bilan o'ynashish, hech narsa qilmaslik bo'lsa, unda qilganing nima bo'lar ekan? Ha? Hammasi o'z aybdor. Men bor narsani aytdim, bor narsani ko'rdim men, bo'ldi. Menga qara. G'ibat qilaverib, ig'vo qilaverib charchamadingmi? Ha? Jamiyatimizni senga o'xshagan tili bilan yuradigan g'ibatchilar, ig'vochilar bulg'ayapti. Endi bu ishxonada senga o'xshaganlarga joy yo'q. Ey, ketaman ham. Ketaman ham. Yelkamni chuqur ko'rsin ishxonangizni. Siz ham o'sha nima Malikamida o'shani bir ikki marta ko'zini suzganiga siz ham ishonib yuribsiz. Hammalar o'shanida mana shu ishxona barbod bo'ldi. Tinchgina ishlab yurdim o'zimni joyimda. O'sha Malikasi keldi-yu hamma yoni barbod qildi. Bekor ketmagandim o'sha nima edi? Ayol kishi chiqqan keyin men halokatga uchraydi dedi. Mana ahvol nima bo'ldi? Men necha yildan beri shu yerda ishlayman. Oling, oyligimni ham vaqtida bermay qo'ydingiz. Yelkam chuqur ko'rsin ishxonangiz. Ablah. Otdan tushsa ham egardan tushmaydi ham. Ha, nomardlar. Ishxonangizni yelkamni chuqur ko'rsin. Qayoqdagi bir qizga almashdi ham nomard. Shuncha yil mehnatimmi ya? Ha, nomardlar. Voy. Voy. Ana mahallaning kelinimi? Voy. Yarim kechasi nima qilib yuribdi begona mashinada? Voy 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 voy. Taksis bilan kulishib xayrlashyaptimi? Voy, pulini ham olmadi ya. Ha, nomard. O'zi bilgandim. Bu kelinni o'zi sal ko'z o'ynaqiroq deb. Buni olib darroq eriga ko'rsatmasammi? Sal xotinini eplab olmasa bo'lmaydi. Ha, nomard, nomard. Ana. Ana bo'ldi. Mahallada bunaqa kelinligi joy yo'q. O'rin ham yo'q. Sifi ham menga. Voy nomi. Assalomu alaykum. Alisher aka mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling Malika, o'tiring. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. O'sha oyning oxirida Farruh akam bilan to'yimiz belgilangandi. Shunga sizni to'yga taklif qilish uchun kelgandim. Mana taklifnoma. Zo'r-ku. Baxtli bo'ling. Rahmat. Xursandman, albatta boramiz. Mana, qarang. Fisq-fasod, har xil g'ibat, ig'volar tugab, haqiqat yuzaga chiqqandan xursandman. Farruh bek bilan to'ylar bo'lyapti. Kuyov bola ham tushungan, yaxshi yigit ekan. Baxtli bo'ling. Rahmat Alisher aka. Sizga alohida minnatdorchilik bildirmoqchi edim. Yoshlik qilib ishdan ketaman deganimda siz meni olib qoldingiz. Shu jamoalarda bo'lganimdan juda ham xursandman. Albatta, juda ko'p yillab mana shu bizning ishxonamizda ishlashingiz tarafdorimiz. Sizga o'xshagan kadrlar bizga juda ham kerak, Malika. Charchamang. Rahmat. Baxtli bo'ling. To'yingizga albatta boramiz. Kutamiz.